Yo'q, Tog'a, tog'a, kredit. Tog'ajon, to'xtang, yugurtirmang, kredit to'lang. Yo'q bola. Yugurtirmang, tog'a. Tog'a. Kredit to'lang, tog'a. Yurakni gemoroy qilasan-ku, uyga kir. Bozorov Bo'ston kreditingiz bor. Og'zing yopgan choydan oqan. 2,5 million. Bittasi berish kerak edi, o'sha bersa ertaga yetib beraman senga. Boring, hozir olib keling, man kutib turaman. Ya bugun ketolmayman man, loy qilishim kerak. Boring, olib keling, man ungacha ko'rib turaman. Hech kimda qarz yo'q edi-ku mana ne. Ketdim, ko'cha aylanib kelaman. Ya nima bo'ldi? Nima aylanib kelim yo'q ekan. Lekin bitta magazinchini berayotgan joy bor edi, o'sha bersa agar. Boring, olib keling hozir. Ya man devorlar oqlashim kerak, bugun vaqtim yo'q mani. Boring, tezroq borib keling, man ketishim kerak. Ketdim, shodi bilan ikki qo'l karta qoqib kelaman. Bo'ldimi? Hop, pishilla yopdimi buraging yana? Akajon, to'lang, uyimga ketay. E, to'g'risi o'zim ham jonimga tegdi. Hozir sigir chiqarib sotaman, pulni olib kelaman. Qutulamanmi keyin? Shunday qilaylik. Bo'ldi. Sen o'tlan yurib turgungacha. Hozir aka sigirini sotib kelib kreditini to'lasam, man ham uyga ketardim. Bolalarim ham katta bo'lib qolgandir. Ukajon, mana bozor ko'tarma, to'g'risi. Bozor bo'lganimiz yo'q. Raim sartarosh bilan narda o'ynarlar bu kishi. Og'zingni yop, bor yo'qol molxonaga. Sen shu yerlarni og'darib turib, man pul topib kelaman kreditga. E, bo'ldi-da endi aka, odam yosh bola ko'ryapsizmi? Ertalabdan kechgacha orqanglardan yuguraman. Aybim bankda ishlaganimmi? Kreditni olgandan keyin to'lab qo'ying-da aka. Man ham odamman. Osh. Ish qilib olib kelsinlar-da.